Assalomu alaykum. Tracker 2 avtomobiliga Malibu 2 rul, Malibu 2 bar sinfga qilindi. Hozir yig'ib, shaqqatib, tushirib bitiryaptilar sinovamizni. Okay, podpischiklarga 100 mingta kuzatuvchiga bir nima deb oling. Kelinglar, qilib beramiz. Xudo xolasi jertuva bo'ladilar, kam jertuva. 2 kun dam oladilar. Bugun miya qizyapti. Xo'p, xullas, rulni narxi o'rtacha hisobda 240 dolar turadi. Sinovkasi 600 ming so'm. Luklari ham ishlaydi. Bitta ishlatib olinglar, okay. Panorama luklarini rulni o'zi boshqaryaptilar. Avtomatik ochiladi, avtomatik yopiladi, xullas. Mashalloh. Mazzami katta panoramalarda yurish. Hammaga nasib qilsin shunaqa yaxshi bo'luvli. Malibu 2 bar sinovka qilingan, bezprovodni zaryadchiklari ishlaydigan qilingan, hammasi chotki, hammasi yaxshi. Kesinglar, xudo xolisa, shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, chiroyli qilib bitirib berishga harakat qilamiz. Endi mundoq qilib yaqin qorong'u bo'lsa ham zazorlarni bitta ko'rasizlar. Xudo xolisa, zazorlari pritik kelgan, hech qanaqa qimirlab, shaqillab qolgan joyi yo'q. Kesinglar, xudo xolisa, chiroyli qilib bitirib berishga harakat qilamiz. Kerakli joylari ko'zga qilingan, yuzbilari tepaga o'tkazilgan, o'zini radno yuzbi shnurlari, avk shnurlari, RND'lari yonadigan qilingan, primer richaklari bilan, parkovkalari bilan, bespravodnoy zaryadkalari ulangan va elektronik motorchiga ham ulangan. Xo'p, RND'ni yurishi erga. Uchta motorchi tushyapti. Uşma motorchi da xolisa ko'tarilyapti. Ko'tarilganligini tablida ko'rib tursangiz bo'ladi. Tushgandan keyin ham o'chadi, xudo xolisa hammasi ishlaydi. Bo'ldi. Ko'tarib qo'yamiz. Xullas, shunaqa qilib hammas chotki. Kelinglar, chiroyli qilib sinovga qilib beramiz. Barri narxi o'rtacha hisobda 370 dollar atrofida bozorlarda sotiladi. Full varianti premier richaklari bilan. Motorchik, 3 nomli motorchik 65 dollar atrofida platasi bilan turadi. Sinovkasi 200 dollar. Общий shunda 630 dollar, 635 dollarga ish xuddi shunaqa holatda bitadi. Hammalarni kutib qolamiz. Tracker 2 haydagan akalarimizga bitta jo'natib qo'ysanglar yoki atnetga qilib qo'ysanglar xursand bo'lishda davom etamiz.